Yoqda bo'ldi, hamma ishlarni qilib bo'ldim. Ana endi esa bemalol basketbol o'ynasam ham bo'laveradi. Bizda ikkita savat yo'q, lekin bittasi bor. Necho bittasi o'ynayveraman bo'ldi axir. Заниматься qilish har bir odamga kerak. Xo'p, hammaga assalomu alaykum, bolalar. Man o'sha Felix. Xullas, bolalar, hozir basketbol o'ynamoqchi edim. Mana nima? What the? Felix, sanga boshqana. Nimasi kulgili ey buni ey? Bolani qayerga qoldim? Qiziq, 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 bolalar. Ну, давай bo'lmasa biz basketbol o'ynashni boshlaymiz. A. Kelaring, shitirlab mana o'ynalaring mazza qilib. Oppa. Yo'q, tegmay qoldi. Mast bo'lasonlaring вообще. Yo'qma-yo'q. Oppa, yo'qma-yo'q bo'lmayapti. Oppa. Yo'qma-yo'q. Shitir kelaring. Oppa. Yo'qma-yo'q. Oppa. O, tushdi, tushdi, tushdi. Ey, shitir kelaring, birga o'ynaymiz. Uka, nima qilasan? Детский cha o'ynaring. Undan ko'ra keyin bekimacha o'ynaymiz. Ha, basketbol детский bo'lib, bekamacho normal o'yin a? Albatta. Aha. Ну, na balo. Bekamacho judayam oddiy-ku, qiziqarsiz. Nima qilibdi? Nima qilibdi emasda endi, undan ko'ra basketbol yaxshiroq emas. Mazza qilib otib, terlab, bekinmachada o'tirasan 5-6 soat bitta joyda. Yo'q, ey ukam, o'ynagansan. Ну, okey, mayli, o'ynayman. Yaxshi bo'lsin boqqan. Ha, bo'lmasa hozir kim birinchi bekinadi yoki qidiradi? San qidirasan birinchi. Ha, ну, man qidiraman. Mayli, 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 bo'lmasa siz tezroq bekinlaring ikkalang, man esa uyda kutib turaman. Hali endi yigitlarni ozgina xursand qilib qo'yaylik, to'g'rimi? Endi xursand qilib qo'yaylik, qidiramiz deb. Okey, ozgina bo'lmasa kutib turamiz, bolalar. Renderdan chiqyapti, endi uyga qo'yib qo'yaylik ungacha. Okey, bolalar, uyga qo'yib bo'ldim. Mana endi esa nima masalan. Okey, endi qidirish boshlaymiz, bolalar. Xo'p, qaysi tarafga ketgan bo'lishi mumkin mana ikkita negr? Qaysi tarafga? Bolalar, o'rmonga bekinish umuman mumkin emas. Да, o'rmonda yo'q bola manimcha. Agar qoidani buzib tashlagan bo'lsa, bilmadim lekin. Bolalar, man aytishim mumkin, millionta yigitlar orasidan qayerdan bilasan aynan ikkalasiligini qayerdan bilasan deyish mumkin, bolalar. Ну, man qishloqda 9 yildan beri yashayman va 9 yillik yashovchi eksperimenter sifatida, ну, hammasini yuzini yodlab qo'yganman. Har bittasini ugrisgacha даже soch tolasiga qarab ham ajrata olaman. Ну, shular kal bo'ladi yigitlar. Ну, necha bolalar, sochi borlari ham bor manimcha. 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 Hop, yigitni ko'rmadim yana ikkita negrni. Ha, yo'q. Ну, o'zi bilan ham ko'rasan, o'sha narsani ko'rmaysan o'zi san. Faqatgina yomon-yomon narsani ko'rasan. Bolalar, qayerda, qayerda, чё, где, как, почему, когда, зачем? What the fuck? Житель. Sen o'ylayapsanki, bu yerda ko'rmayman deb a? Ha, balki. Ha, bu senga ko'zgu emas, bu oyna oddiy. Ha, yo'q e. Ha, ha, loysan. Aytganim senga loysan deb. Yuray orqamdan. Bola, birinchisi topildi, endi esa ikkinchisini topish qoldi. Ikkinchisi qaysi tarafda bo'lishi mumkin? Ha, bittasi lekin mana judayam ahmoqona joyga bekinibdi. Ikkinchisi qayerda bo'lishi mumkin, bola, ikkinchisi? Okey, aytib qaraymiz, bolalar. Ya, bu yerda ham yo'q. Endi nima bo'ldi? Вообще, o, от души, assalomu alaykum. Birdan qalaysiz, mahkammi? Ha, topding, Felix, nega qoyil? Ikkalanglar orqamdan yuring, namcha oliy joyga bekinasizlar. Hosili haqiqiy bekinishni ko'rsatib qo'yaman, ukalarim. Xo'p, sanalaring hozir sana she'r olib kirib qo'yaman. Xo'p, sanalaring, ukalarim, hozir masalan haqiqiy bekinishni ko'rsatib qo'yaman. Ну, mayli, mayli, men ketdim, bolalar. Ya'ni endi esa biza bekinishimiz kerak. Lekin qanday, bolalar, mana bitta ideya bor. Ideya bor, ideya. Hozir sekin tepaga chiqib olamiz, bolalar. Va bundoq turib o'mpay. Okey. Let's go. Mana bu yerdan sekin boramiz, bolalar. Ha.